Assalomu alaykum qadrli SportSuz saytining kuzatuvchilari. Bugun biz sizlarga Qatardagi reportajlarimizni davom ettiramiz. Bugun kechagina bo'lib o'tgan O'zbekiston hamda Hindiston o'rtasidagi bellashuvdan keyingi fikrlarni taqdim etamiz va bugun studiyada to'g'riroq qilib aytganda jurnalistlar uchun belgilangan joyda Kamina Bekzatisayev hamda Yahyoxo'ja Ulug'xo'jayev bilan birgalikda bugun sizlarga podkastni taqdim etamiz. Assalomu alaykum barcha-barchaga. Jahon o'yinlaridan surat olgani ketgan. Shu sababli bugun ishtirok eta olmaydi, lekin keyingi podkastda, ertangi podkastda Xudo xohlasa agar olsak albatta ishtirok etadim. Albatta ko'pchilik kechagi o'yinni ko'rdi, chunki Suriya bilan o'yinda biroz ayrim insonlarning dili xira bo'ldi, muxlislarning. Lekin Hindiston bilan o'yinda ko'rdik, jamoaning potensiali bor. Agar xohlasa kuchliroq bo'lgan jamoalarni ham yutadi. Endi to'g'ri, bitta Hindistonni yutgandan keyin bu fikrlarni aytmayapmiz. Lekin bitta narsani inobatga olish kerak. Biz Suriya bilan o'yinda ham terma jamoani tanqid qilmadik. O'zimizni sabr qildik, chunki bu birinchi o'yin sifatida qaradik va ko'rdikki, terma jamoada bor. Hujum qila oladimi, qanotlardami, markazmi, hammasi yorib o'tish imkoniyatlarimiz bor. Bugun mana shu haqda suhbatlashamiz. Yahyoxo'ja, mana Hindiston bilan o'yinni ko'rdik stadionda bevosita. Suriya bilan o'yinni qanaqa farqli jihatlari bo'ldi? Dastlab mana shu haqda. Avvalo bitta narsani aytgan bo'lardim. Menimcha Suriya bilan bo'lgan o'yin bizga yaxshi ta'sir qildi. Ya'ni 0-0 imiz. Chunki juda zo'r start ham o'zi ko'pincha yakunda provalga olib keladi. O'zi e'tibor bersangiz, hamma jahon chempionlari bitta yutqizib boshlaydi. Argentina deysizmi, o'sha 98-chi, umuman tarixga qarasangiz, ya'ni jamoa ochiroq bo'lib turgani, g'alabaga chanqoqroq bo'lib turgani, ana konsentratsiyani yuqori ushlab turgani menimcha yaxshi. Ya'ni ikkita o'yinni yutib olib, keyin bitta durang o'ynab play-offda hech narsa qilmay chiqib ketgandan ko'ra, biroz o'sha ana mag'lubiyatda alamini boshlog'ida bitta totib olgani menimcha yaxshi bo'ldi. Endi biz yutqizmadik baxtimizga. Muhim pallada nimadir yo'qotgandan ko'ra boshda, eng kerak paytda qoqilib ketgandan ko'ra shu yo'lni boshlog'ida bitta bu narsani his qilganimiz yaxshi bo'ldi. Ya'ni terma jamoamiz futbolchilari agar qanaqadir omadsizlik bo'ladigan bo'lsa, bu musobaqada nimalar ularni kutib turganini menimcha maza qilib sezishdi hammalik. Hech kim qolib ketmadi, ularni hamda surug'i ham qolib ketmadi, hech kim qolib ketmadi o'sha 0-0 dan keyin. Va mana bugun bitta zo'r kamida aytmoqchi edim. Men o'zim rosa kuldim ko'rib. Qaysidir bir klubni, fan klubni shu muxlislar yig'iladigan joyida shu Farruh Sayfiyevga shu bir jamoaga o'tish haqida xabar chiqqan, tegida shu o'yindan keyin. Ko'rdingiz Farruh Sayfiyev haqidagi komment. Shuni qo'shiqlarni tegida ham hamma joyda aylandi-ku, hamma joyda. Avazoxunda ham Avazoxunni konsertini tegida ham Farruh Sayfiyevni tanqid qilishdi. Avazoxunni tegida ham turibdi deganingizda ham. Keyin yana o'sha kechagi o'yindan yana kirdim tegiga. Eng tegidagi naqani o'qidim kamini. Bilasizmi nima yozib qo'yishibdi? Farruh shu komandaga kelsa bo'lar ekan, yaxshi futbolchi ekan, o'tgan safar yaxshi ko'ra olmamiz o'yinini deb yozib qo'yishdi. Biz juda tez sevib qolamiz, juda tez nafratlanib qolamiz, juda tez yomon ko'rib qolamiz va juda tez yana qalbimizga olamiz-da. O'shaning uchun men xursandman o'yin natijasidan emas, muxlislarimizni yana uddi oldi hech narsa bo'lmaganda yana muxlislik qilishi boshlashayotganidan xursandman. O'yin masalasiga keladigan bo'lsak, men gap siz undan avval suhbatlashganimizda tushuntirib berdingiz-ku, katangiz aytgan gapni. Ya'ni siz o'ylamanglar, 3 ta himoyachi degani kam hujum qiladi, 4 ta himoyachi degani ko'p hujum qiladi degan narsani aytdingiz-ku. Men shuni tushundimki, gap sxemada emas ekan bu yerda. Bu yerda raqib bizga berayotgan, taklif qilayotgan jangga bog'liq ekan. Masalan, Hindistonni biz erta pressing bilan harakat qildik-ku, to'psiz qoldirishga. Va qaysidir ma'noda juda ko'plab vaziyatda ularda braklar bo'ldi-da. Aynan shu narsani mana hozir tahlil qilyapman-ku, o'tgan safargi tahlil bilan solishtirsam, biz ham xuddi shu bosimni o'shanda ham qilgan ekanmiz, faqat Suriya yaxshi chiqib ketgan ekan. Ya'ni pressingdan zo'r chiqib ketgan ekan. O'shaning uchun men o'ylashim bo'yicha klassda farq bor edi Hindiston bilan. Lekin klassdagi farqni maydondagi hisobga ko'chirish ham o'zi aslida mahorat. O'sha kuni shu ishni uddalashdi jamoamiz. Men Hindistonni yutganimiz bilan juda uni xursand bo'lib ketganim yo'q, lekin Farruh Sayfiyevni yana futbolchi sifatida jamoasida ko'rishni istayotganim xursandimizdi. Ruhiy jihatdan hozir menga ko'proq ma'qul keldi. Ya'ni biz yana birdaniga futbolchilarimiz yaxshi futbolchilarga aylanib qolishdi. Endi ko'pchilik aytadi, baribir Hindistonni farqi bor Suriya bilan, u bu dedi, lekin farq bo'lganda ham juda ham katta farq bordi, ayniqsa bu himoyalanishda. Suriyani O'zbekistonga tanlagan taktikasi shu darajada chuqur himoya ediki, 6 ta himoyachi ham bo'lib ketdi u. Doimiy uni o'tish uchun ana shu himoya qo'rg'ondan juda ham qiyin, o'sha bir paytlar
Yevropa Chempionlar Ligasida Barcelona Chelsea uchrashuvi bo'lganda, oxirida Torres qarshi hujumda urib kelgandi. Xuddi shunaqa imkon anaqa holat bo'ldi. Faqat gol uradigan futbolchi topilmadi. Barcelona bilan Interni eslasang, kimchiligi mavjud. Unda ham shunaqa bo'ladi. Ya'ni aytmoqchimanki, chuqur himoyani yorib o'tish bu har doim ham ish bermaydi. To'g'ri, yo'lini topish kerak. Yo'lini topish murabbiyning vazifasi. Maydonda futbolchilar o'sha himoya qo'rg'ondan o'tishi ham kerak darajani ko'rsatib, lekin har doim ham bu asqota yermaydi. Shu boisdan ham buni to'g'ri tushunish kerak. Va Hindiston bilan o'yinni ko'rdik. Hindiston ham o'sha gol o'tkazib yuborgandan keyin baribir 5 ta himoyachiga o'tdi. Xo'p, 5 ta himoyachiga o'tdi qildi sodib turdingiz. Gol o'tkazgandan keyin hisobni yana yirik bo'lib ketmasligi uchun Hindiston terma jamoasi bosh murabbiyi baribir himoyaga e'tibor qaratdi. Shu bilan birga bitta narsani ham e'tiborga olish kerak. Hindiston terma jamoasini texnikasi yomon emas. Hindistonda ham shu futbol baribir rivojlanyapti. O'zi futbol hamma joyda rivojlanyapti-ku. Hindistonda ham rivojlanyapti. Va ularni o'sha texnik qobiliyatlari ham sekin-sekin o'sib boryapti. Shu tomoni plus endi ular haqida ham aytib o'tish kerak. Bizni xursand qilgani terma jamoamiz mana shu Suriyaga qarshi o'yindagi nursiz o'yin. Baribir nursiz deyishimiz haqqimiz bor-da, chunki birinchidan o'yin 0-0 bo'lgan, ikkinchidan ham harakatlarimiz qovushmagan. Sizga savol bor edi, bestik aynan shu masalada. Agar o'yinlarimiz tartibi avval Hindiston, keyin Suriya bo'lganda, ya'ni birinchi turda Hindiston bilan o'ynab, ikkinchi turda Suriya bilan o'ynaganimizda, Suriya bilan bahsda qanaqa natija qayd etilgan bo'lar? Ikki xil taxmin bildirish mumkin. Birinchidan birinchisi, Hindiston bilan yengil o'yin o'ynab, yirik hisobda yutib turib, Suriya bilan qiynalib turib, nimadir yo'qotib, yana ham yomon kayfiyatda Avstraliyaga borishimiz mumkin. Ikkinchisi, Hindiston bilan ham nimadir o'xshamay qolib, Suriya bilan yanada qiyin bo'lib, Avstraliya bilan haligi vabankka borishimizga to'g'ri kelib qolishi mumkin. Shuning uchun bu futbolda oldindan nimadir deyish qiyin. Hozirgi taqvimimiz menimcha yaxshi. Chunki Suriyani ko'rdik, himoyaviy o'yin eng asosiysi yutqizmadik. Buni futbolchi Abbos Fayzullayev ham o'yindan keyingi matbuot anjumanida aytib o'tdi. Xavotirga o'rin yo'q. Biz Suriya bilan o'yinda yutqizmadik, durang o'ynadik, ochko oldik, deyapti-da. Endi baribir guruhimizdagi hozirgi holatdan kelib chiqadigan bo'lsak, asosiy raqibimiz hozirgi paytda Suriya bo'lib turibdi-da. Eng asosiysi yutqizmadik. Ha, ikkinchi o'rin uchun. Balki Avstraliyani yutarmiz, balki durang o'ynaydigan bo'lsak, Suriyani keyingi o'yindagi qanaqa natija qayd etishdan qat'iy nazar, biz ikkinchi o'rin bilan keyingi bosqichga chiqamiz. Bu ikkinchi o'rin o'sha musobaqadan oldin biz taxmin qilganimiz haligi eng yaxshi haligi bizni strategiyamiz bo'ladi-da bu. Ana Qatar liniyasiga tushib olamiz. Ha. Siz yomon mutaxassissiz-da. O'zi o'sha strategiya bo'ylab yurishni davom ettiramiz. Mani fikrim bo'yicha Hindiston bilan bahs nafaqat ruhiy, balki guruhdagi holatimizga mancha yaxshi impuls bo'ldi. Va men o'ylayman, Suriya xuddi biz kabi ular bilan ochiq futbol o'ynay olmasa kerak. Ya'ni bunaqa bizdagi tempni oshirgan holatda yuqori tempda o'yin namoyish eta olmasa kerak, chunki Kuperni o'yini o'zi aslida himoyani ustiga qurilgan. Shundan kelib chiqsak, endi men umid qilyapman, Hindiston Suriyaga jang taklif qiladi. Biz esa nasib qilsa balki Avstraliyadan, to'g'risi esa shaxsan meni ham birinchi o'rinni guruhda oligimiz kelmayapti. Shaxsan meni fikrim bo'yicha agar mendan so'ralsa, lekin endi Katanetsni Katanets ekanligini ham farqi shunda-da biz bilan. U perfeksionist bo'lishi balki Avstraliya bilan o'yinda endi juda tavakkal qiladi deb o'ylamayman g'alaba uchun, lekin agar g'alaba bo'lib qolsa undan xafa bo'lmasligi aniq. Ya'ni masalan ikkinchi tomoni ham bor. Avstraliyani o'zi ham Qatar liniyasiga tushib olgisi kelib qolishi mumkin, agar ularni ham strategik xodida shu narsa ko'rsatilgan bo'lsa. Endi bu baribir uzoq davom etadigan musobaqa, avvaliga o'xshab 16 ta jamoa emas, endi bu yerda baribir 24 ta jamoa ishtirok etyapti. Shu sababli bilmadim. 3-chi turda endi daqiqasiga bir 15-20 daqiqada vaziyatlar o'zgarib boraverishi mumkin-da. Nargi o'yindan kelib chiqqan holda 3-chi turda bizni haqiqiy arg'inchoq bahs kutib turibdi. 3-chi turdagingizga Sportsuz saytining mana shu Osiyo Kubogi bosh homisi Cherry O'zbekiston. Aynan Cherry O'zbekiston bizning mana shu musobaqada bosh homiyimiz hisoblanadi. Va biz tavsiya qilamiz Cherry avtomobillardan foydalanishni. Test drive-lari bor, bemalol borib o'zingiz ko'rib mana shu Cherry avtomobillarni xohlaganingizni haydab ko'rib o'zingizga ma'qul keladiganini xarid qilishingiz mumkin. Cherry bilan Osiyo chempionati yanada yaqinroq.
Uch ikkalamiz ikki xil etdik. Yo, hamma narsa nimasi bor-da? Yo'nalishi. O'shaning uchun bu ularga yaxshi-da. Ha. Bir daniga parallelni ikkita reklama ikki xil anaqada ketyapti. Shunaqa. Yorqin shahar sedani Cherry Arizo 6 Pro. Bestiki, menda sizga savol bor edi. Nima deb o'ylaysiz? İkita himoyachi bilan harakat qilganimizda baribir markaziy himoyamizda biroz muammolar ko'ringandek bo'ldi. To'p yo'qotish, pressingdan chiqib ketishdi biroz, anu sal ayrim bosimlar bo'ldi darvozabon bilan birinchi bo'limda. Biz shunchalik 3 ta himoyachiga o'rganib qoldikmi yo Hindiston shunaqa zo'r bosim qildimi bizning himoyamizga? O'rganib qolgan ekanmizda. Nimagaki 3 ta himoyachi bo'ladigan bo'lsa Abduqodir, Rustam va Umar Ishmurodov hozir himoyani markazida. Bittasi ketsa xavotir bo'lmaydi-da. Masalan, bizda ham futbolchini o'zida ham, muxlislarda ham. Nimaga? Chunki orqada yana ikkita futbolchi bor. Yoki ikkitasi oldinga o'tib ketib qolsa, bitta strafovka qiladi orqada. Bitta baribir bor-da. Chunki bizning qanotdagi ikkita futbolchimiz baribir winger bo'lib ketib qoladi. Haligi kuchli jamoalarda Nasrullayev winger bo'lib gol urdi-ya. Menimcha hujumchi bo'lib urdi. Sergeyevdan ham oldinroq turdi darvozaga qarab. Sergeyev turadigan pozitsiyada paydo bo'lib qolgan. Haligi hayron qoldirdi ochiqligi. O'shaning uchun ular juda ham moslashib qolgan ekan. Katani so'zi ham matbuot anjumanida aytib o'tdi. Endi katani so'zi birinchi matbuot anjumaniga qanaqa kirib kelganini aytib beray. Qo'lda sok, sharbat. Sharbat. Sharbatdan shunaqa kirib kelib, kayfiyat zo'r. Mundoq qaradi, birinchi Hindiston terma jamoasini matbuot anjumani birinchi bo'ldi. Bir 10-15 ta jurnalist kelgan bo'lsa, Hindistondan bir 10 tasi chiqib ketdi, bir 5 tachasi qoldi. Fayzi qochib ketibdi-ku zarlar. Shu kirib katani siz aytadi. Qiziqish kammi deb qo'yadi. Kayfiyat zo'rda endi. Ana gap aytyapsiz-da. Ya, uni o'ziga aytaman, ko'rib qol. Bor. O'ziga. Matbuotdan javob hammani oldida endi bir xijolat qilib qo'ymaydi dedim-da. Yaxshi. Keyin shu boshlandi. Siz bilarsiz, janob Katanes. Ha, Katanes o'zi ham aytdiki, gap 4 ta himoyachi yoki o'sha 3 ta markaziy himoyachi daligida emas. Avstraliya ham 4 ta himoyachi bilan o'ynab, mana birinchi taymini ko'rib ketdi-da, Katanes o'zi ham aytyapti. Biz bilan bir xil yo'lga chiqqan ekanda. Faqat biz Cherry mashinasida edik, u avtobusda edi. U nima deydi? Avstraliya 4 ta himoyachi bilan ham gol urish imkoniyati juda kam bo'ldi deb aytib o'tdi-da. Bu qaysi tur ma'noda to'g'ri bo'lishi ham mumkin-da. Faqat deydi, O'zbekiston terma jamoasi 1 yil, 1 yarim yil mobaynida mana shu 3 ta markaziy himoyachiga moslashdi. Ular o'rganib qoldi. Shuning farq shunda. Faqatgina biz Suriyaga gol ura olmaganimiz biz yorib kira olmadik, deyapdi-da. Yo, biz yorib ham kirdik, zarbalarimizga aniqlik yetishmadi. Yo, o'sha aniqlik yetishmadi, futbolchilar gol ura olmadi. Haligi farqi shunda, deyapdi-da. Ular urdi, biz ura olmadik, lekin yaratilgan vaziyatda ko'rsatilgan o'yin bir xil. Shunaqa. O'shaning uchun shaxsan men birinchi o'yindan fojia juda ko'p ham yasamadim. To'g'ri, haligi dil xira bo'ldi dedi-yu. Shunaqa bo'ldi. Buni yashirib o'tirmayman, lekin bu birinchi o'yin sifatida qaradim, hech kimni tanqid qilmadim. Birorta futbolchini alohida ko'rsatib o'tirmadi. Masalan, himoyachinimi, yarim himoyachinimi, hujumchinimi e'tibor qaratmaslikka harakat qildim. Sizga bitta savol bordi. Mana shu jahon Osiyo chempionati yo'limizda. Nima deb o'ylaysiz? Terma jamoaga yorqin g'alaba, masalan, Avstraliyadan ustidan 2-0 yoki 3-0 hisobida g'alaba qozonsak-da, yorqin bir g'alaba esda qoladigan, biz Avstraliyadan o'zimizga gol ham urmaganmiz-ku. Uni yutsak keyin play-offga chiqamiz birinchi o'rin bilan. Bizga eng yaxshi uchinchi o'rinlardan biri ro'para bo'ladi. Uni yutsak, lekin chorak finalda kuchliroq Yaponiya bo'ladimi, Koreyami, shuni to'xtasak musobaqada. Siz bu ishtirokni a'lo darajada deb baholaysizmi yoki ertaga Avstraliya bilan pragmatik futbol o'ynab, 3-chi turda 2-chi o'rinni olib, keyin bu yerda Qatarni ham yutib, yarim finalga yetib borsak, uni a'lo darajadagi ishtirok deb hisoblaysizmi? Sizning pozitsiyangiz. Birinchidan mezbonlik uchun doim yoqimli. Birinchidan va ikkinchidan bitta narsa, hozirgi kunda, hozirgi zamonaviy futbolda strategiya bo'lmasa, bu hamma qilgan nimalaringiz bir tinga aylanib qolishi mumkin. Biz guruhda birinchi o'rinni olish emas, bu chempionat musobaqada birinchi o'rinni olsak, bu zavqliroq bo'ladi. O'shaning uchun guruhda ikkini olib bo'lsa ham, keyin bir o'rtamiyona jamoa bilan play-offda o'ynab keyin sekin-sekin qadam va qadam kuchli jamoalarga sekin qo'shilib borsak, bu yaxshi bo'ladi. Biz hozir birinchi o'rinni olib, ura-ura, keyin bitta 3-chi o'rin bilan o'ynab, uni yutarmiz, mayli. Lekin keyin hal kayfiyat zo'rligida bitta shuni tepasidan shuni tushib ketib qolgandan ko'ra,
undan yomon yo'qdi. O'shaning uchun o'zimiz yo'limiz, terma jamoaning ham bab yo'li bor. Baribir matbuot anjumanlarida murabbiy aytib o'tmasa ham, baribir ular ham nimandir ko'zla. Chunki hozirgi kunda ko'zlamasa nimadir qiyin. Juda qiyin. Bestdagi saif versiyasida O'zbekiston top 4likda bormi, yo'qmi? Bor. Sana bering 4likka. Yaponiya, Koreya, O'zbekiston, Eron yoki Saudiya Arabistoni. Bittasini tanladim. Tanlansam-chi? Saudiya. O'zi adashmasam, podkastimizda siz tashkil qilgan yarim finalda o'ynab 3-chi o'rinni olamiz deganmiz. O'shanda Saudiyamda, Eronmida shu ikkilasidan bittasi. Hozir aniq esimda yo'q, lekin hozir mayli Saudiyani tanladim. Tamam. Chunki hozir oxirgi o'yinni ko'rdik-da, chunki podkastni ko'rganimizda bundan oldingi natijalar. Hozir musobaqani ichidamiz. Eronni Eron bilan bunaqa o'yindan keyin u podkastda chempionlikni taxmin qilganlar ham bor edi-da. Podkastda. Bo'lishi mumkin. Lekin xayrli aka ustoz Hamidov yomon qiladilar-da. Nima hozir bu yerda yarim final deyapman. Agar mabodo chempion bo'lib qolsak, bez bo'lib bilgan edim deb turaman lekin dedilar. Mancha bu podkast chiqsa ham kerak bugun. Mana ham anu boshqa platformaga ham qo'yamiz-ku. O'shanda anu bolalar gapimni kesib qo'yishibdi. Kim finalda o'ynaymiz deganini. Ha, o'zi aslida pol final, yarim final. Yarim final deganmi? Yarim degan so'zimni yarmini kesib olishibdi-da. O'shaning mana o'shani aylantiraman. Tamam. Agar finalga chiqib qolsak. Bor. Yaxshini, yaxshini, yaxshini. Albatta. Men nimaga aynan bu narsani sizdan so'radim? Chunki men yodimda bor, juda ham ko'plab barcha terma jamoani tanqid qildi. Katanisi uchta himoj bilan o'ynashni tanqid qildi-yu. O'sha paytdan biz oxirgacha bolalarga ishondik. Birinchi o'yin ekanligini his qildik va bu narsani to'g'ri qabul qilishiga targ'ib qildik boshidan. Bu o'yin, bu birinchi tur. Men bir tomondan xursand bo'ldim. Bundan bir kun avval olgan podkastimizda aytdingiz-ku, bizning pozitsiyamiz hozir hech qanaqa tanqid qilish emas, chunki tanqid qilish hech qachon kech emas deb. Birinchi o'yin sifatida qabul qildik deb. Men xursandman. Aynan mana shunaqa ya'ni biz to'g'ri tomonda bo'ldik. Chunki ertaga Avstraliya bilan masalan jamoa 3 ta himoyachi bilan o'ynab 2-2 o'ynasa, birorta odam nimaga 4 ta himoyachi bilan o'ynamading deyish deyolmaydi. Deyolmaydi aniq. Va agar o'zidan so'ralsa, qaysi variant yaxshi desa, o'zi ham 3 ta himoyachini aytadi. O'shaning uchun men xohlardimki, Srechka Katanetska, mayli bu Osiyo Kubogiga qanaqa ishtirok etamiz muhim emas. O'shani Roshan aka Ermatov bilan intervyuda ham aynan shu haqida ham aytdingiz-ku. Ermatov bilan bo'lgan suhbatda mana asosiy vazifam jahon chempionatiga chiqish degan paytda Roshan aka to'g'rilab ketdi. Undan tashqari mana bunaqa vazifalaringiz ham bor deb. Aslida o'shanda menimcha Katanets aldamagan ekan. U jahon chempionati uchun harakat qilyapti va men xohlardimki, biz hozir terma jamoamizdagi yo'qotishlarni ham hisobga olgan holda jamoamizni hozir ko'rsatayotgan futboli o'zini potensialini 60-65% xolos. Chunki Eldor Shomurodov hujumda nimalar qilayotganini Igor Sergeyevni birinchi o'yinidagi harakatlardan keyin yana ham ko'zga yaqinroq ko'rindi. Shaxsan menga. O'shaning uchun men xohlardimki, terma jamoamizga hamma ishonsin. Musobaqadagi qanaqa ishtirokdan qat'iy nazar jamoamiz bilan oxirgacha bo'lamiz va haqiqiy bahoni xudo xohlasa jahon chempionati saralashi davrida qo'yamiz. Albatta, qadrli do'stlar, O'zbekiston milliy terma jamoasiga ishonib qolamiz. Jumladan siz ham albatta baribir ishonasiz. Mag'lubiyat bo'ladimi, durangmi, boshqami, keyingi o'yinida umid bilan ko'z tikib turadigan insonlar juda ko'p. Shuning uchun qo'llab-quvvatlaysiz degan umiddamiz va eng asosiysi mana shu Osiyo Kubogini sport so'zda kuzatib borishni unutmang. Bugun xayrlashamiz hozircha, yana kelgusi podkastlarimizni ko'rishguncha deb qolamiz. Xayr, omon bo'ling. Yorqin shahar sedani Cherry Arizo 6 Pro.